Apple Opti'ni har doimgidek yengilligingiz bor, qaranglar. Qaratamiz. Ko'rdinglarmi? Kamera mana shu oldi. Faqat mana shu edi. Men qayerga yursam, o'sha yoqqa qarab yuraveradi. Ajoyib. Eng qizig'i, telefonning o'zining kamerasida bo'lyapti bu funksiya. Yana qo'limni bundoq qilamiz. O'chadi. Stabilizatori, yana qo'shimcha kamerasi bor. Ajoyib. Kameraning qo'shimcha o'zining LED lampasi ham bor. Umuman spichka lampalar ishlatish shart emas, ko'ryapsizlarmi? Yarki bo'lib ham yonadi. Oq bo'lib ham yonadi. Ajoyib. Bu yoqda o'zining ikkita knopkasi bor. Mana shu ikkita knopkadan lampasi regulovka qilinadi. Kamerasini olayotganda ehtiyot bo'lib olamiz. Orqasida knopkasi bor. Bosib turib olinadi. Bu yoqda magniti bor, o'zi yopishib oladi qo'yayotganda. Instagramda birinchilardan bo'lib DJ Osman Mobile 7P modelini obzorini ko'rishingiz mumkin. Bizdan uzoqlashmanglar. C modeldan bor, 6, 7, 7P modellar har xilidan bor. Stabilizatorimizni o'zining ko'rinishi oldingi modellarga o'xshab, bu ham ixcham bo'lib yig'iladi. Dizaynda naq katta o'zgarish yo'q. Ochamiz. Ochishimiz bilan sirazi o'zi yonadi. Ishlatishga tez va qulay bo'lgan magnit podstavkasi. Yopishishlarini bilasizlar, juda ham zo'r, juda ham sifatli. Bu yoqda joystick bo'ladi, bunisi bo'lsa fokus uchi degan knopkasi bo'ladi. Bu modelda yengillik qilgan joyi shtatifi o'zining ichiga joylashtirib ko'rasizlarmi? Alohida ko'tarib yurilmaydi. O'zining ichidan chiqib keladi. Ishlat bo'lgandan keyin yana tiqib qo'yiladi. Bu stabilizatorimizga qo'shimcha kamera qo'yilgan. Yopishi bilan sirazi o'zi ishga tushadi. DJ Osmo 6 ga o'xshab, buni ham o'zining ustroyning selfisi bo'ladi. Bu modelda bo'lsa, telefonning o'zining kamerasidan ham fokus ushlatsangiz bo'ladi. Shu kamera yordamida. Bu modelga yangi qo'shilgan funksiyalardan bittasi fokus ushlash funksiyasi. Ko'p odam turgan bo'lsa, ko'p odam ichidan bitta odamga fokus ushlatib qo'ysangiz bo'ladi. Eski modellarda bunaqa funksiyasi yo'q edi. Osmo Mobile 7P modelida o'zgarishlar juda ham katta ekan. DJ brendini tushuntirib o'tirish shart emas. Buni biladiganlar biladi. Eng yaxshilar har doimgidek Apple Optimizm. DJ modelini hamma modellaridan bor. Bemalol do'konimizga kelib, ko'rib, olib ketib tursangiz ham bo'ladi. Kela olmasangiz, respublika bo'ylab dastlab yig'ilsalar ham bo'ladi.